Balkim bo'ldi qilish vaqti kelmadimikin, Bosit? Maqsad necha kilo? 200, 210, balkim 220 kilogachadir. Nimani isbotlamoqchisan? Odamlarga nimani targ'ib qilyapsan? A? Ahvolingga qaragin. Xudo asrasin, ertaga yuraging xuruj urib qolib ko'chada o'lib qolsang. Farzandlaring, oila a'zolaring, ishonganlaring kimga qo'l cho'zadi? Kimga tikilib qaraydi? Turishingni qara, bola. Bo'ldi qilish vaqti kelmadimi? Havasing kelmayaptimi? Ha? Havasing kelmayaptimi? Ozgina aqlingni yig'. Bilasanmi? Men ham birinchi qadamni bosganimda juda ham qo'rqqandim. Eplolmayman, qo'limdan kelmaydi dedim. Yo'q. Maqsad birinchi o'rinda. Harakat qil, intil. Xulosa o'zingdan.